Domodedovo aeroportida katta miqdordagi valyuta bilan o'zbekistonlik qo'lga tushdi. Turkiya fojiasida bir o'zbekistonlik olamdan o'tgan, to'rtasi bedarak yo'qolgan. FSB va MVD xodimlari Moskva va Krasnoyarskda diniy oqimlarga tegishli mehnat muhojirlarini qo'lga olishdi. Bir nechta O'zbekiston fuqarolari Rossiya va Qozog'iston chegarasini noqonuniy kesayotganda qo'lga olinishdi. O'zbekistondan Rossiyaga yangi aviareyslar qo'yilyapti. Moskovskiy oblastining Dmitrov shahrida qari ayolning uyiga o'g'irlik bilan tushgan mehnat muhojir qo'lga olindi. Moskva Xujand reysida bir tojikistonlik ayol samolyotda farzandli bo'ldi. Rossiyada mehnat muhojirlarining hayotini osonlashtirish uchun bir nechta takliflar kiritildi. Sankt-Peterburg ostonovkasida bir kishi ikkita o'zbekistonlik mehnat muhojiriga pichoq bilan hujum qildi. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Bugun 12 fevral va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Videoni boshlashdan oldin meni ko'rayotgan aka-ukalar, opa-singillarga men katta rahmat demoqchiman. Sizning yordamingiz bilan bizning kanalimizni podpiskalarini soni oshib boryapti. Agarda podpiskani bosmagan bo'lsangiz, hozir eng yaxshi vaqt. Birinchi yangilik Rossiyaning Domodedovo aeroportidan keldi. Bu yerda bir o'zbekistonlik Rossiyadan O'zbekistonga 111 ming shvetsarskiy frankni olib chiqishga harakat qildi. U chegaradan o'tayotganda bojxona xodimlari tomonidan to'xtatilgan. Yondan chiqqan 111 ming shvetsarskiy franklar bu hozir rubl kursi bo'yicha 9 million rubl bo'ladi. Afsuski, endi Rossiya qonunchiligi binoan bu pullar Rossiyaning byudjetiga olib qo'yiladi. Oddiy deb aytganimizda konfiskatsiya bo'ladi. Eslatib o'taman, agarda siz Rossiyadan O'zbekistonga 10 ming dollardan ko'p olib chiqmoqchi bo'lsangiz, siz albatta deklaratsiya to'ldirishingiz kerak. Keyingi yangilik Turkiyadan keldi. Afsuski, bu yerda bir katta fojia ro'y berdi. Bu yer qimillash. Bilasizlar, ko'p o'zbekistonliklar Turkiyada mehnat muhojir bo'lib yurishibdi. Va afsuski, bularning ichida ham o'lganlar va bedarak yo'qolganlar ham bor. Hozirgi rasmiy ma'lumotga binoan bitta o'zbekistonlik vafot etgan va 4 o'zbekistonlik bedarak yo'qolgan. Ya'ni 3 ta o'zbekistonliklar shu uylarning tagidan qutqarilgan. Moskva va Krasnoyarsk shaharlarida FSB va MVD xodimlari bir nechta o'zbekistonliklarni qo'lga olishdi. Buning sababi ular diniy oqimlarni faoliyatiga qo'shilgan. Ular shu Rossiyada yurgan mehnat muhojirlarining orasida har xil noqonuniy ma'lumotlarni tarqatishgan va Suriyaga borib, u yerdagi urushlarda qatnashishga jalb etishgan. Men bunday vaziyatlar haqida batafsil video olganman, xo'sh shu yerdan sizga chiqadi. Videoni ko'ringlar va o'zingizni hayotingizda bunday xatolarga yo'l qo'ymanglar. Keyingi yangilik Rossiya-Qozog'iston chegarasidan kelgan. Bu yerda bir nechta o'zbekistonlik chegarani noqonuniy kesib o'tmoqchi bo'lishgan, lekin chegarachilar tomonidan qo'lga olinishgan. Mening fikrim bo'yicha bu yigitlar Rossiyaga kirish uchun zapretga ega bo'lgan va zapretni yechilishini kutmasdan, qonunga rioya qilmasdan ular noqonuniy chegaradan o'tishga harakat qilishgan. Bu haqida men bir necha marta aytganman. Rossiyani chegarasini noqonuniy kessangiz, bu jinoiy javobgarlik deb hisoblanadi. Bu yigitlar endi afsuski SIZOga yuboriladi, ularga nisbatan tergov oshiriladi va undan keyin ular sudlanadi. Bu degani kamida 1-2 yil Rossiyaning zonalarida vaqti o'tadi. Agarda siz Rossiyaga kirishga zapretga uchragan bo'lsangiz, siz bu haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lishingiz kerak. Xo'sh, shu yerdan video chiqadi. Zapretga tegishli hamma ma'lumotlarni shu yerga yetkazganmiz. Keyingi yangilik. O'zbekiston havo yo'llari Rossiyaga reyslarni sonini ko'paytiryapti. Bugungi kunning o'zida Toshkent-Kazan reys yo'lga qo'yilyapti. 26 martdan boshlab esa Toshkent-Omsk va Toshkent-Nijniy Novgorod yo'lga qo'yilyapti. Yaqin vaqtda esa Namangan-Orenburg va Namangan-Nijnevartovsk yo'lga qo'yiladi. Bu albatta ijobiy yangilik. Qancha reyslar ko'proq bo'lsa, shuncha qulayliklar yaratiladi va biletlarning narxlari ham pasayadi. Keyingi yangilik Moskovskiy oblastining Dmitrov shahridan keldi. Bu yerda bir qariya opaxon politsiyaga murojaat qilganlar kimdir uyiga kirib, bostirib, qo'rqitib, pullarini o'g'irlab ketgan va afsuski bu yaramas qo'lga olindi va bu shu o'zbekistonlik mehnat muhojir ekan. Endi bu yigit qamaladi va uzoq muddatli sirok bilan koloniyalarga ketadi. Ha, bizning kanalimizda shunday vaziyatlarga tegishli bir video chiqdi.
Ro'ziboyev Soyib aka Rossiyada 10 yildan ko'p SIZO koloniyalarda nazoratchi bo'lib ishlaganlar, katta bir tajribaga egalar. Shu o'zini tajribasini asos qilib bunday vaziyatga tushib qolgan mehnat muhojirlarga tavsiyalarini beryaptilar. Videoni ko'rmagan bo'lsanglar, albatta ko'ringlar. Xo'sh, shu yerdan silki chiqadi. Keyingi yangilik Moskva Xujand reysidan keldi. Bu yerda bir tojikistonlik ayol samolyotda o'zida farzand ko'rdi. Eslatib o'taman, agar bola Rossiyaning hududida tug'ilgan bo'lsa, samolyot bo'ladimi, poyezd bo'ladimi, oddiy roddom bo'ladimi, u Rossiyada tug'ilgan deb hisoblanadi. Va ko'p holatlarda aviakompaniyalar bunday bolalarga umrbod bepul uchishga ruxsat berishadi. Chaqaloqingiz bilan parvoz haqida alohida video bor, xo'sh, yerdan silki chiqadi. Agar siz chaqaloqingiz bilan yaqin vaqt uchmoqchi bo'lsangiz, albatta bu videoni ko'rib chiqing. Keyingi yangilik Piterdan keldi. Bu yerda ikkita mehnat muhojir, o'zbekistonlik ota-bola avtobusni kutib turishgan va shu yerda yashaydigan bir kishi ularning yoniga borib pichoq bilan zarba qilgan. Natijada 28 yoshli o'zbekistonlik mehnat muhojir joyida olamdan o'tgan. Uning 68 yoshli otasi reanimatsiyada og'ir ahvolda. Tezkor tergov harakatlari asosida 52 yoshli shu Peterburgda turadigan bir erkak qo'lga olindi. Mening fikrim bo'yicha bu hujumni sababi oddiy millatchilik. Afsuski, Rossiyaning katta shaharlarida bunday voqealarga biz guvoh bo'lyapmiz. Xudoga shukr, oldingiga emas. Oldingi vaqtlarda bular juda ko'p bo'lardi, har xil skinheadlar va hokazo. Hozir esa bir qandaydir bir kasal odamlar yoki ochiq millatchilar va birinchi dushman deb ko'rganlarini bular mehnat muhojirlarini dushman deb ko'rishadi. Va shunaqalarga o'xshagandan bittasi, afsuski, menimcha bu safar shu o'zbekistonliklarga hujum qilgan. Niyat qilamanki, bu odamni sudlashadi va uzoq muddatli srokka zonalarga yuborishadi. Va oxirgi yangilik, ijobiy yangilik desak bo'ladi. Bilasizlar, men ko'p Rossiyaning rahbariyatiga har xil takliflarni yuborganman va nihoyat ikkita mening taklifimga ular qiziqish bildirishdi. Bu takliflar patentga tegishli. Bu degani, hozirgi 1 yillik patentlarni 3 yillik muddatga berish haqida. Va ikkinchi taklifim bu shu zapretga ega bo'lgan mehnat muhojirlarga ish beruvchining murojaati bilan bu zapretni yechib berish haqida. Bundan tashqari, Rossiyaning qurilish sohasining bir rahbari Anton Glushakov qurilishda ishlayotgan mehnat muhojirlarga amnistiya qo'llanishni taklif etdi. Bu takliflar haqida men batafsil video olganman, xo'sh, shu yerdan silki chiqadi. Ko'ringlar va o'zingizning fikrlaringizni yozinglar. Hurmatli vatandoshlar, podpiska bosishni unutmang. Kommentariyada savollaringizni qoldiring va keyingi loyihalarimizda ko'rishguncha, xayr.